Tezkor xabar. Afg'onistondan yuzlab uchoqlar samolyot bilan Toshkentga yetib keldi. Tarmoqlarda Toshkent aeroportida evakuatsiya qilingan afg'onlarning fotosuratlari paydo bo'ldi. Ular nemis harbiylari tomonidan evakuatsiya qilingan. Bu yerda qochqinlar charter reyslarga o'tkaziladi va Frankfurtga yuboriladi, deyiladi xabarda. Bizdan uzoqlashmang, voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. Kelgusi dasturlarimizda batafsilroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz.